To'xtang. 1, 2. O'tkazdiring bu videoni, o'tkazib yuboravering. Chunki sizga keragi yo'q videoda. Halol mehnat qilib, issiqni issiq, sovuqni sovuq demasdan, mana shunaqa chiroyli darvozalarni yasasak, internetga joylashtirsak, 30 ta, 40 ta просмотр bo'ladi, lekin bo'lmaydi. Lekin kimligini yarim yalang'och qizlar chiqib, betini betini maqtab qo'ysa, million million просмотр bo'lyapti. Layklari bizni videomizdan ko'p bo'lib ketyapti. Bosinglar bizga, mana ishimizga layklar. Eng zo'r variantidan qilyapmiz. Pul variant deyiladi. Hattoki mana bunday o'zlarini maxsus nima edi? Нержавейка. Hattoki o'zlari mana bunday maxsus нержавейка larni ham qo'yib beryapmiz. Bu taroq oyna vazifasini bajaradiganidan bo'ladi. Mana shu ko'rib turganim high-tech fason deyiladi. 1 kvadrat 700 ming so'mdan qilyapti. Profillari ham 6 ga 6 bo'ladi. Стенка si 1.7 qaraydi. Mana bunimizni qaranglar, shu izolyatsiya qilingan. Issiq sovuqni ham o'tkazdirmaydigan variantlardan bo'ladi. 1 kvadratni 1 million so'm qildik. 1 million 200 ming ham sotganmiz. Lekin klient yo'q, arzon sotyapmiz. Buni qaranglar, yarim оборот шумка qilingan bo'ladi. Buni ham narxi 1 kvadrati 1 million so'mdan. Mana shu ko'rib turganimiz 11 million so'm. Bunimiz 9 million so'm. Mana bunimiz 9 million so'm. Kimga kerak bo'lsa, videoni pastdagi nomerga aloqaga chiqinglar, bizdan bir maza qilaylik. O'zbekiston o'yin bo'ladi, доставка miz bor, установка miz bor. Yana nima kerak? Faqat bu videoga bittadan laykni bosib, tanishlarga yuborib qo'yish kerak, akalar. Qo'llaring bo'sh. Sizlardan haligi non, osh, tuz so'ramayapmiz. 100 so'm bering, 1000 so'm bering demayapmiz. Bittadan laykni bosib, obuna bo'lib, do'stlarga, birodarlarga yuborib qo'yinglar. Biz ham sizlarni orqalaringdan bir ko'tarilib yuraylik.